Chuk nafosatni o'pasan. Ha. Agar shu bugun ham yutqazsam, o'zim o'zim kal qilaman. Жёсткий mi? Жёсткий shartga ket. Don don ziki. Don don ziki. Don don ziki. Nima, sen oppoq kiyingansan? Tug'ilgan kun bor, hamma oppoq kiyimga borish kerak. Satilchan olasiz. Bir 10 satil suvni yerni ichiga to'kasizda, keyin o'sha yerga qumaloq qo'shasiz. Qilmamişam uni. Ber ha 1000 dollar, ber olmasa. Nafosat o'ttirmagan ham hamma har narsani. O'ylab o'ylab ko'rmasin, shart ber hozir. Chuk bo'llayki nafosatni o'pasan. Ha. Man o'tgan safar o'zimcha bunga rahm qilib boshlandimi? Ustimga yana. Voy aynanak. Assalomu alaykum. Hozir o'ziga o'ynaymiz. Man yaqin odamlar bilan o'ynamayman man. Anda bo'lsami? Ha, bo'ldi, tamom odam emaydi-ku bu.